Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, aziz muxlislar. Mana Qo'shtepa kanali ochilishining birinchi bosqichi takmil bo'lib, mana hozir hukumat rahbarlari kelishdi va buni mana lenta kesib birinchi bosqichini boshlab beradilar. Birinchi bosqichi mana shu bugundan Qo'shtepa kanalining ochildi. Hozir mana bu yerda yirik ko'prik tuzatildi. Mana bu birinchi bosqichiga ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mana hozir bu suvni bu yoqqa ochiladi. Birinchi 3 bosqichdan iborat 280 kilometrlik, 85 kilometrlik nima bu bilasizlarki 285 kilometrlik uzunligi mana shu Qo'shtepa kanalini hozir shu 3 bosqichdan iborat edi. Birinchi bosqichi o'z yakuniga yetilib, mana hozir o'shaning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mana hukumat rahbarlaridan ham keldilar. Hozir mana shu daryo ochiladi. Birinchi bosqichi. Bu yerga nihoyatda odam ko'p jamlangan. Hamma xursand. Shuning barobarida biz ham xursandmiz. Inshaalloh bu sababli Afg'onistonning ko'p yerlari bo'sh yotgan yerlari sug'orilib, yirik miqdorda hosil olish imkoniyatiga ega bo'lamiz inshaalloh. Mana hozir Qo'shtepa kanalini mana ochiladi. Yirik miqdordagi suv ko'p yerga yetib boradi. Va bundan quyidagi odamlar foydalanib yer sug'orishlari mumkin bo'ladi. E'tibor bersangiz, nari tomonda ham juda odamlar ko'p. Mana ko'prik juda lüks qilib sozlangan. Mazori Sharif Hayraton yo'nalishidagi ko'prik. Mana do'stlar, suvni ochilishini ko'rib turibsiz. Mana suv ochildi. Mana hukumat rahbarlari ham hammasi qatnashgan, juda ham odam ko'p. Ko'rib turibsiz. Juda ham odam ko'p. Mana bu hozirgi qazilayotgan yer bo'lsa, avval men shu yerdan yo'l o'tar edi. Yo'l o'tar edi. Ushbu yo'lda mana sanan Hayraton Mazor Sharif yo'nalishidagi yo'l bo'lib, mana shu shag'al to'kilib yo'l o'tar edi mana shu qazilayotgan yerdan. Endi avval u yerdan ko'prik tuzilayotgan edi. Hozir bu yerga endi yo'l band qilinib, ko'prik tuzatildi va ko'prikdan o'tish imkoniyati bo'ldi. Mana hozir ushbu yo'l mana shu hozir ekskavatorlar qazayotgan joy avval yo'l bo'lgan. Mana ochildi endi. Suv ko'p miqdordagi suv quyidagi do'stlarga yetib boradi. Bu hayajonli daqiqalar ancha kutildi. Ikkinchi bosqich ham boshlanish arafasida. Mana suv hamma xursand. Suv ochildi Qo'shtepa kanaliga. Ko'p yerga yetib borishi mumkin. Qariyb 100 km yerga shu suv yetib borishi mumkin. Mana ochildi suv. Yeah.
Ana aziz dostlar, su açıldı, hamma xursand. İnşallah bu su juda katta foydali su bo'lib, ko'p yerlarni sug'orishi mumkin. Mana hukumat rahbarlarining ham gaplari bor, aytib o'tgan gaplarini ularni ham o'yincha sizga aytib berishga harakat qilamiz. Biz qo'shnilarimizni hech qachon tashvishga tashlamaymiz. Qo'shnilarimiz bizdan tashvish olmasinlar. Inshaalloh suv hammaga yetadi. Biz buni va'da beramiz. Hech qachon suvni tanqislikka yo'l qo'yil bo'lmaydi, yo'l qo'ymaymiz ham. Inshaalloh quyidagi do'stlar Amdaryodagi quyidagi do'stlar ham tashvish nima qilmasin. Suv inshaalloh hammaga yetadi. Mana suvni ochilish nimasi? Do'stlar, mana hukumat rahbarlari aytdi. Dag'alaya proje bo'ladi Afg'oniston, iqtisodiy bir haqqi Afg'oniston zalbasiyli to'g'ri. Qachon suv bo'yicha deb aytib o'tdilar. Mana daryoning asosiy qismi mana ko'prikni ham ko'rdingiz. Mana suv endi yirik miqdorda ketyapti. Mana bu ko'prik juda ham yaxshilab tuzatilgan. Mana endi katta yo'l bo'lib shu yerdan mashinalar bemalol o'tyapti. Suv nihoyatda ko'p. Mana bu yerda yozuv puli Shohro Hayraton Mazor Sharif degan yozuv keldi-da. Mana biz keyinroq kelgandik mana shu nimaga. Mana hozir o'sha ko'prikni tuzatilish nima takmil bo'lgan joyini ko'rsatamiz. Juda ko'prik lyuks qilib tuzatilgan. Hali mana bu birinchi o'tishimiz bo'ladi ko'prikni. Mana yaqinlashyapmiz. Hayraton Mazori Sharif ko'prigiga. Hali birinchi o'tishimiz bo'ladi bu ko'prikdan. Hozirgi hukumatdan bir dunyo minnatdormiz shunday imkoniyatlarni yaratib berayotgani uchun mana ko'plab sohalarda yaxshi ishlarni amalga oshiryaptilar. Mana bu esa birinchilardan desa ham bo'ladi. Qo'shtepa kanali va boshqa yerlarda ham bunday katta-katta ishlar olib borilyapti hozirgi kunda. Yo'l sozlik bo'yicha, boshqa narsalar bo'yicha ham katta-katta yirik-yirik ishlar bo'lyapti. Mana bu Qo'shtepa kanalining ko'prigi. Mana bu birinchi marta o'tishimiz bu ko'prikdan. Mana bu ochilgan yer. Mana ko'rib turibsiz, ko'prik nihoyatda lyuks qilib sozlangan. Bemalol o'tishi mumkin bo'lgan ko'prik. Mana suv nihoyatda ko'p do'stlar. Ko'prikning yuqori qismigacha yetib borgan suv. Mana qayiqni ham ko'rdingiz. Suv xuddi dengiz suviga o'xshaydi. Hali shu bu chashma suvi hisoblanadi. Hali suv ochilgani yo'q. Mana ekskavator haligacha qozish ishlarini olib boryapti. Mana ko'prikni ko'rib turibsiz, suv ancha yuqorida. Suv dengiz suviga o'xshab ketadi, ko'm-ko'k. Mana suv ochilgan nimasi endi quyidagi do'stlarga ushbu suv yetib boradi. Mana bizning yasuvning mana bu qismiga keldik. Mana suvni oyatda katta miqdordagi suv ketyapti. Mana shu yerda turishni o'zi ham xatarli nimaki. Mana bunaqa yemirilish bo'ladigan bo'lsa, suv tortib ketishi mumkin.
juda katta miqdordagi suv ketyapti do'stlar. Ana yirik miqdordagi suv bitiyapti. Aziz dostlar, mana hukumat rahbarlari ham aytib o'tdi, qo'shnilar hech qachon bu bo'yicha tashvishlanmasin, suv inshaalloh hammaga yetadi deb aytib o'tdilar. Bu ham biz shoqqacha Amudaryo suvidan hech qachon foydalanmaganmiz. Bizning ham haq huquqlarimiz bor ushbu suvda do'stlar. Mana shu Afg'oniston mashshoqcha juda bir qiyinchilikda yashab o'tdi. Hammalaringizning xabarlaringiz bor. Xalqqa qaram bo'lib qoldi. Juda bir qattiq qiyinchilikda, hali ham qiyinchiliklar, juda katta qiyinchiliklar bo'lib turibdi. Birdan yega qiyinchilikni kutkazish imkoniyati yo'q. Mana shu astoslik bilan inshaalloh ana shunaqa ishlar bo'lsa, tez orada kelgusi 10 yillik davomida Afg'oniston o'zini o'zi ta'minlaydigan darajaga yetib boradi inshaalloh. Mana bunaqa katta-katta ishlar olib borilyapti hozirgi hukumat tomonidan. Inshaalloh kelgusi 10 yilda Afg'oniston o'zini o'zi bemalol ta'minlashi mumkin bo'ladi. Mana suvni ko'ryapsiz, yirik miqdordagi suv açılıp gidiyordu hazır. Koçtepe kanalının gördüyüz. Yani biz yani bu yoldaki adamların hamma bir dakika yığılıp suretke alıp hamma kursan bulup bana şu yerken damalış için hem kili yaptı. Bana kayıklarım suge taşlanıp bir yerde bir cide bir yaxshi manzara joy bo'lib qoldi bu yer. Xo'p, aziz do'stlar, aziz muxlislar, bizning ko'rsatuvimiz haqida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Biz kommentariyani birma-bir o'qib, bu haqida qanaqa fikrlaringiz bor, bizga yozing, biz uni o'qib, o'shanga yarasha javoblar aytamiz. Qanaqa fikrlaringiz bor ushbu Qo'shtepa kanali haqida? Salbiy fikrlar bormi yo ijobiy fikrlar bormi, biz buni bilishimiz kerak. Mana hozir do'stlar mashinalar qatori o'tyapti bu yerda. Xo'p, aziz do'stlar, biz biroz oldin aytib o'tdik, ko'rsatuvimiz haqida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z yakuniga yetdi. Sağ ve aman bo'ling. Allohu pokka sizlarni topshiramiz. Kelgusi ko'rsatuvimizda uchrashguncha sog' salomat bo'ling. Like bosib, podpischi bo'lishni unutmanglar do'stlar.